16 qism. Lekin reallikni tushga aylantirishga kimning amali bo'lsin? Zöhraning o'lib ketganligiga faqatla ishongim kelmayotdi. Uning xatini qayta necha o'qib, uning menga yozayotgan holatini ko'z oldimga keltirdim. Uning menga yalvirgan ovozi qulqimga va anglashga boshladi. Uni urgan qo'lim bilan o'zimni necha qacha saldim. Zöhraning kulib turgan suratini ko'zimga surtib, uning suratdagi jonsiz mangziga qanmay söýüşke başladım. Kecha kunduz yig'zar bilan uxlayolmadim. Gelimdimi qat'iy tamoq o'tmadi. Qonun o'rinlari tekshirish orqali Aygul setiyotgan uyimni qaytirib berdi. Ishlar bara yaxshilanayotgan bo'lsa-mu, lekin men yanala Zöhrani faqatla yodimdan chiqarmadim. Dadam apamning, amroq inim olimning, har qanday odamning har qanday nasihatlari qulqimga kirmas bo'ldi. Zöhraning surtini tutib o'ltirib, xiyoliy tuyg'um bilan yashashga boshladim. Kun bo'yi hech narsa yemay, gap so'z qilmay, oxiri holsizlanib doktorxonaga kiribmi qoldim. Doktorlar menga jimg'urliq, ruhiy kasal deb diagnoz qo'ydi. Dadam, apam va boshqa qarindoshlarimning nasihat qilishi, majburlashi va yilinib yalvurishlariga pisand qilmay, ya'ni hech narsa yemedim. Ahvolim kundan kunga nacharlashga boshladi. Yaxshi bo'lg'ini hech bo'lmaganda Zöhraning yiniga baldurroq berib, burunqi xatoligimning o'rnini to'ldirib, uning bilan baxtli turmush kechiraman degan xiyolni aran qilalaydim. Bir kuni kasal karavotida yotatdim. Olim kundalik odat bo'yicha tamoq ko'targuncha kirib keldi va apamni sirtga chiqarib etdi. Aka, bu tamoqni qo'lingga elib, bir yavog'ini aka. Azroq bo'lsa-mu bir narsa yegin. Dadang apangning holiga qarab baqdingmi? Ularmi necha kundan buyon uxlamay, tamoq yemay sana qarayotidi. Sen yemisang, ularning gilidan tamoq o'tamdi. Bizni demisangmi, ota-onangga iching og'risin. O'lib ketgan Zöhraga iching og'risin. Bunda qilsang, Zöhra ko'simi azoblangan bo'ladi aka. Azroq bo'lsa-mu yegin jinim aka. Men sendan o'tinib qolay. O shundoq deb yalvirayotdi. Uning gaplari quloqimga kirmaydi. Men yanına ko'zimni yumib yetib oldim. Yaxshi aka, yaraysa. Bir qiz uchun ota-onangning nim bo'lishi bilanmi koring yo'qmi? Moshundaq gap so'z qilmay, hech narsa yemay, holsizlanib o'lib ketsam, hamma ish tugaydi deb o'ylab qoldingmi? Yaşınıp qolgan ota-onang sen bo'lmasang qandoq yashaydi? Yaxshi, sana Zöhra lozim-ku? Bo'ladi, seni murodingga yetkazay. Asli demay degandim, lekin amal bo'lmadi. Rostini desam, Zöhra texi hayot, o texi o'lmadi. O seni saqlayotidi. Ko'zingni ichib, uningga qara. Men loppidi ko'zimni ichib, ishga qaradim. Olim ishga qarab so'zladi. Zöhra, qani kiringa. Ko'zlarimga ishonmayli qoldim. Zöhra bir qo'lida tamoq qachisi, yana bir qo'lida gul ko'targanicha kirib keldi. Tush ko'rayotgan yoki mo'jiz yuz berganligini bilmadim. Ish qilib Zöhraning ishq tarafdan men tarafga qarab kelayotganligi aniq edi. Bütün kuchimni yig'ib, beshimni ko'tarib, o'rnimdan turmoqchi bo'ldim.
lekin qo'zg'alishga madorim yetmadi. Zuhra yugurib kelib, qo'lidagi narsa keraklarni ustalga qo'yib, meni yo'lab o'ltirg'izdi. U menga qarab yig'layotdi. Gap qilay dedim. Lekin bek holsizlanib ketganimdan og'zimdan gapmi chiqmayotdi. Butun kuchimni yig'ib, qo'limdagi ukul yonsini ajirtib etib, jonsiz titrab turgan qo'llarim bilan uni chin quchoqlab oldim. Olim, sizlar paranglashib yuringlar deb sirtqa qarab chiqib ketdi. Qandaqroq turibsiz? Haras. Avval ozroq tamoq yeb eling. U shundoq deginicha tamoq qachisini qo'liga elib kelgan suyuq oshni menga bir qo'shiqdan ichkizdi. Men uningdan ko'zlarimni uzmay, u ichkizgan suyuq oshni ishtaha bilan ichishga boshladim. Uning ko'zlariga qaradim. Shuncha nurliq, shuncha yiqimliq edi. Uningga gap qilmoqchi bo'ldim. Lekin yanala ovozimni chiqarmadim. Zuhra, mening gap qilmayotganligimni bilib bo'ldi bo'g'ay. Bo'ldi, gap qilma. Avval yaxshi aram eling. Maqturingizga keling. Qolgan gapni keyin deyishaylik. Sizga hammani bir-birlab tushuntirib qo'yaman. U shundoq deginicha meni karvatga yotqizib, yotqanni yib qo'ydi. Men uningga yenimdan ketmang degan ma'noda qo'limni sundim. Bo'ldi, xotirjam bo'ling. Endi yeningizdan 1 minutma ayrilmayman. Xotirjam yetib, birdan uxlayvering. Uning ovozi qo'lqimga boshqachalar anglayotdi. Men burun anglab kelayotgan, ham anglashni arzu qilib kelayotgan ovozi o'zgarib ketgandek bilindi. Balkim ko'rishmagili uzun bo'lgani uchun shundoq bilingan bo'lsa kerak. Ko'zimni yumib, shundoq rohat uxlabdiman. Shundoq qilib, Zuhra yenimga qaytib kelib, menga qayta hayotlik ato qildi. U har kuni yenimdan 1 minutma ayrilmay, meni doktorxonada yaxshi kutib, olimdan yaxshi xabar oldi. Menmi kundan kunga yaxshilanib, gap qila oladigan, o'zim tamoq yeyalaydigan holatga yetdim. Bir kuni Zuhra bilan birga o'ltirib tamoq yeyotib, uning ko'zlariga qaradim. Uning ko'zlari yanada shuncha nurliq edi. Nimancha qaraversiz? Meni ko'rib baxmaganmidingiz? Zuhra, sizning ko'zingiz. Ko'zimga nima bo'pti? Bir o'tdan turmamda. Undaqda bu zodi qandoq ish? Men shundoq deganimcha uzoqdan beri yostiqning ostida saqlab kelgan uning atalmış o'lim xati bilan surtini uningga tutqizdim. Zuhra xatni qo'liga elib o'qib o'tib, o'zini tuta olmay, og'zini tutqunicha yig'lavatdi. Nim bo'ldingiz Zuhra? Nima ish qilg'aysiz? Bu ishni menga tushuntirib qo'ying bo'lamdi. Zuhra yanla to'xtamay yig'layotdi. Zodi nima ish bo'ldi? Gap qiling-a? Hech yo'q. Burunqi aşı qo'rqinchli chog'larim yodimga yetib, ko'nglim azroq yerim bo'lib qoldi. U shundoq deguncha yig'isini to'xtatdi. Undaqda bu xatning ishi zodi qandoq ish? Siz mo'jiza degan gapga ishonamsiz? Albatta ishonaman. Sizning hozir ko'z oldimda paydo bo'lishingizni mo'jiza deb o'ylayman. Ha, rost aytsiz. Men aşı mo'jiza sababidan keslim saqaydi. Ko'zimni oshiq kelsak, jahonda yanala yaxshilik yerda qolmaydi ekan. Men sizga ko'zimni qoldirib, mo'jiza yuz berib, keslim saqaygandan keyin mening ko'zga ehtiyojli ekanligimni bilgan yaxshi niyatli kishilarmi menga ko'zni qoldirdi. Bo'ldilar, u ko'ngilsiz ishlarni esimga olg'im yo'q. Shunga sizmi amal va o ishlarni unutib keting bo'lamdi. O'tmishni unutib, buningdan keyin yangi boshdan yashaylik. O shundoq degunicha og'zimni tuvaqlab qo'ydi. Amaliyotda mening yana nurg'uldigan savollarim javobsiz qolgan edi.
uning kesili mo'jiza yuz berib saqaydimi deyli. Lekin uning opisining ko'z oldida hayot turgan qizini Zöhra qizim o'lib ketdi degani nimasi? Bu zodi qanday ishdi? Acaba o'z farzandining o'limini tilaydigan onlarmi bormi? Yoki bu ish o'ylagan sir bishim qitvatadi. Bo'ldilar. Ortiqcha o'ylab, qalaymqan gumon qilmay. Boshqalarning yolg'on gaplariga ishonib, ortiqcha gumonxo'rligimdan bir o'lib tirildim. Endi nimali bo'lsa, mayli karim yo'q. Ish qilib, Zöhra yenimga qaytib keldi. Endi uningdan qalaymqan gumon qilishning o'rniga burun xatoligimning o'rnini to'ldirib, uningga texmi yaxshi muomala qilib, uning ko'nglini haqiqiy pak muhabbatim bilan albatta uni baxtli qilishning ko'yiga kiray. Men shunda qo'yildim. Oradan uzun o'tmay, butunlay asliga kelib, doktorxonadan chiqib oldim. Adil akamning yana qaytadan tavsiya qilishi bilan o'zim eng yaxshi ko'radigan odamim Zöhra bilan o'zim eng yaxshi ko'radigan kiyim-kechak do'konini ochib, tijoratimni o'ngishli boshlab oldim. Do'kon burunqi petish turadi. Ammo Zöhra burunqiga o'xshamaydi. Bu do'konga xuddi tunji qitim kelgandek, bu yerning muhitiga ancha ko'namayotgandek qiladi. Uning xaridor qilgan muomalasi va kompyuterda xat yozishimi burunqiga o'xshamaydi. Zöhraga zodi nimish bo'lganda? Acaba u burunqidek ichilolmaydi-ku? Balkim do'konga kelmagal uzun vaqt bo'lg'achqa, yangi muhitga moslashamayotgandigan deya. Shu xiyollar bilan burunqi do'kon ochgan chog'larimni biraqur aslab chiqdim. Tuyuqsiz Aygül yodimga yetdi. Uning bilan kichkimdan boshlab birga o'ynab cho'ng bo'lgan edim. Shuncha omoq, shuncha oq ko'ngil, shuncha g'ubarsiz qiz edi. Amdilikda qandaqsiga bundaq razil, qor ko'ngil odamga aylanib qoladi. Buningda cho'qim bir sabab bor. Uni turmada deb anglagan edim. Uning bilan ko'rishib, bu ishlarning sababini bir so'rab baqay deb o'ylab, do'konni Zöhraga qoldirib, Aygül bilan ko'rishish uchun turmaga qarab yo'l oldim. Turmaga yetib kelib, ko'rishtirish o'rniga kirib, Aygülning izdirkini qildim. Kechiring efendim, bu yerda unda qiz yo'q ekan. Men uni mush turmada deb anglagan. Xafa bo'lmay, obdaroq bir tekshirib beqing ha? Sal turib turing ha? Topdi. Bu qiz bu yerdan yo'tkilib ketibdi. Yo'tkilib ketibdi? Nega yo'tkilib ketibdi? O qizni zahar tashlash o'rniga opirib etibdi. Bu gapni anglab, qulqimga ishonmay qoldim. To'xting-a? Nima deysiz? Zahar tashlash o'rniga dedingizmi? Nima uchun? Buni men aniq bilmaydi ekanman. Turmadan yenib chiqdim. Bu zodi qanday ish bo'lib ketdi? Acaba Aygül? Yo'q, ortiqcha o'ylamay. Uni izlab tepib, haqiqiy ahvolni bir bilay. Men shundoq o'ylab, uni surishtirib yurib, zahar tashlash o'rniga yetib keldim. Aygülning izdirkini qilib, uning hozirgi o'rnini bildim. Qayt rad qilinib yurib, oxiri uning bilan ko'rish shartiga ega bo'ldim. Saqchilar meni Aygül bilan ko'rishtirish uchun ilib mangdi. 17-qism. Men Aygül bilan ko'rishib, uningdan kechirmishlarini angladim. Uning aytishicha, Aygül shahardagi ochisini yo'qlab kirganda, qiyin akisining ziyonkashlik qilishi bilan zaharga xumar bo'lib qolgan. Zahar chekish xumarini qondirish uchun aldamchilik, iffat nomusini setish, qisqasi axloq
va qonunga xilof bo'lgan har qanday qilmishlardan yanmagan. Nurg'un kishilarni xilma-xil usullarda aldab, pul milini qo'liga kirgizib olgan. Hattoki bir necha qizni aldab, ispat numsini setishga tashkillagan va majburlagan ekan. Qonun qo'liga tushgandan keyin qonun bo'yicha bir taraf qilinibdi. O'z navbatida uning qiyin aksi qatorliq jinoyat shaykalarimi jajisini tepib, qonun bo'yicha bir taraf qilinibdi. Shundoq qing'ir ish 40 yilda bilinar degandek hech kim bilmaydi deb qilgan jinoyatlarmi qonunning to'ridan qochib qutlanmaydi. Hech kimning qilgan yaxshi ishi mukofotsiz qolmaydi, ham hech kimning xatoligi omon sir bo'lib qilavermaydi. Jahonga patmay maydisini kerib yurgan zo'mgarlar, nurg'un oilalarni vayron qilish badiliga ko'ranglab yurgan qimavozlar, o'g'ri yanjuqchilar, bola o'g'irlari, sahar satquchilar, zo'ravon trovchilar, tuzini yeb tuzliqini chaqadigan tuzkorlar hammasi qonun to'ridan qochib qutulgani yo'q. Shunga hammamiz har zamon, har makonda qonunga bo'ysunadigan millatlar ittifoqligini, vatanning birligini qo'g'daydigan yaxshi puhra bo'laylik. Barcha millat onarning donisidek zich uyushib, birlikda olg'a bosaylik. Men Aygul bilan xo'shlashilgan chaqda u menga mundaq dedi. Davud, ota-onammi mening qarzimni to'lash uchun butun besotidan ayrildi. Yurak bag'rini yerib chiqqan mendek betalak farzandidan ayrildi. Daim kulki yig'ib turadigan nurliq chiroyidan, illiq tabassumidan ayrildi. Men ularga yuz kelmayman. Men ularni yosh emas, qon yig'latdim. Bir ömür turmida yotadiganligim o'zimga ayon. Sendan o'tinib qolay Davud. Ota-onamga, barcha qarindoshlarimga yetkazib qo'yg'i. Ularga yuz kelmaydiganligimni aytib qo'yg'i. Bu ömrümde nasib bo'lmasa, keyingi ömrümde bo'lsa ularning holidan xabar elib, yaxshi qaraydiganligimni yetkazib qo'yg'i. Agar Zuhrani uchirtib qolsang, onunga aytib qo'yg'i. Onunga yuz kelmaydiganligimni, onundan tizilib o'ltirib kechirim so'raydiganligimni, mendek bir yo'ldan ozgan, vijdonsiz, axloqsiz achisini kechirib etishni o'tinganligimni aytib qo'yg'i. U shundoq deb tizilib o'ltirib, ovozini qo'yib yig'lashga boshladi. Uning gaplarini anglab, rostini issam, nima deyishimni bilmadim. Uni ayiblaymi yoki uning ich og'irtib tasalli beraymi? Ig'ir qadamlarim ixtiyorsiz kayniga dojib sirtqa qarab mangdim. Aygul to'xtab tur degan ovozi bilan qadamlarimni to'xtatdim. Sendan eng oxirgi qitim o'tinishim bo'lsin. Mening o'rnimda ota-onamga qarab qo'ygin. Ular bu azobga bardoshlik berolmay qonsar yig'layotdi. Men uningga ma'qul bo'lib, beshimni lang'ishdim va ig'ir qadamlarimni so'rab chiqib ketdim. Uningga nimani deyalaydim? Yo'lda kelib, Aygulga ish og'irtishimni yoki nafratlanishimni bilolmay qoldim. O'ylab baqsam, u ish og'irtishga tegishli emas ekan. U o'zimi bir ziyonlang'ich turib, nimishqa yana boshqalarga ziyonkashlik qiladi. Nimishqa saqchiga ma'lum qilmaydi. To'satdan meni surbisishga boshladi. Elimi yaxshi. Aygul menga zaharli qo'lini sunmabdi. Bo'lmasa, hozir nalada nima kunlarni ko'ra bo'g'itdim. Oxirini o'ylashqimi, qiyos qilishqimi petinolmadim. Shu xiyollar bilan uyga yetib keldim. Bu vaqtda jahonni qorong'ulik qoplagan edi. Men uyga kiribla uzun o'tmay uyquga ketdim. Men tush ko'ryotdim. Tushimda Aygul chachlari chuvilgan, yuz ko'zlarini qo'riq bosgan holatda surlik ovozi qaqoqlab kulyotdi. Ham zahar qochlangan ukulni
manga urvatadi. Men cho'chib uyg'onib ketdim. Aygül, Zöhra üçümüz birga do'kon ochgan chog'lardagi ishlar kinolintisidek bir-birlab ko'z oldimdan o'tishga boshladi. Zöhraga haqiqatan uvol qilganimni bu qitim haqiqiy jazmlashtirdim. Bundan keyin nima ish bo'lishidan qat'iy nazar Zöhraga cho'qim yaxshi qarayman deb o'yladim. Shunday qilib Zöhra bilan bir do'konni ichishni davomlashtirdim. Uningga burunqidan yaxshi muomala qiladigan, hamma ishda uningga maslahat soldigan bo'ldim. Lekin Zöhraning menga bo'lgan muomalasi burunqidek yaxshi emas edi. Burunqidek ishlanmayotdi. Ba'zida uning bir nuqtaga tikilib o'ltirib yig'layotganligini ko'rib qolatdim. Lekin u meni ko'ribla o'zini tuzashtirib, hech bo'lmagan qiyofatga kirib oladi. Bir kun saharda nashta qilishni xo'sh yoqmay, do'konga berib, Zöhra bilan birga nashta qilishni o'ylab yo'lga chiqdim. Yo'lda kelib o'tib, gul do'konidan Zöhraga chiroyli bir dasta gul setib olib, do'konga yetib keldim. Bu vaqtda Zöhra do'konga allaburun kap bo'lgan bo'lib, do'konni tozalab bo'lgan edi. Men do'konga kiribla uning kompyuter ustiga beshini qo'yib, bir parcha suratga qarab yig'lab o'ltirganligini ko'rib qoldim. U meni ko'ribla ko'z yoshlarini yoshirib, qo'lidagi suratni oldirib ustalning tatmisiga silib o'tib, o'rnidan dast turdi. Keldingizmi? Yaxshi uxlabsizmi? Ha, yaxshi, o'zingizchi? Qarasam, kayfiyatingiz ancha yaxshi emasdek qiladi-ku. Bir ish bo'ldimi? Yo'q. Unda emas-ku. Hech yo'q. Zöhra, yaqindan buyon kayfiyatingiz rostli yaxshi emas. Menga deyamayotgan bir g'imingiz bor deymi? Qani danga, qo'limdan kelsila sizga cho'qim yordam qilaman. Sizga dedim-ku, hech yo'q. Axşam dadam tushimga kirib qopdi-ki. Shunga ozroq ko'nglim yerim bo'lib qoldi. Ha, mundaqda. Bo'ldi, ko'nglingizni yerim qilmang. Agar men yordam qildigan ishlar bo'lib qolsa, tatmay dangjumi? Ha, rost. Bugünni sizga keldim. Qabul qiling. Bek avara bo'libsiz. Rahmat sizga. U shundoq deginicha qo'limdagi gulni ilib, kompyuter ustiga chiroyli tizib qo'ydi. Zöhra, ikkimiz birga o'tirib nashta qilsak qandoq? Nima? Texi nashta qilmaganmidingiz? Amsa men tamoqqa kiray. Zöhra shundoq debla sirtqa qarab chiqib ketdi. Men kompyuter ustiga kelib o'tirib, Zöhra tiqib qo'ygan suratni ko'rib biqish uchun ustalning tatmisini ochdim. Ham suratni qo'limga oldim. Bu dal Zöhraning o'zining surati edi. Zöhraga nima ish bo'lgandi? U o'zining suratiga qarab yig'layotibdi-ku deb o'ylab ketdim. Balkim o'zining burungi ko'ziga qiyomayotgan bo'lsa kerak deb o'ylab, suratni joyiga qo'yib qo'ydim. To'satdan suratning yonida turgan bir qutiga ko'zim tushib qoldi. Qutini ilib, og'zini ichib qarab, qutining ichidagining chashqan dorisi ekanligini jazmlashtirdim. Ko'nglimga gumon tushdi. Zöhra sadi nima ish qilmoqchidir? Yaqindan buyon uning kayfiyati yaxshi emas. O'zining suratiga qarab yig'ilganini qaraganda, u ig'ir bir masalaga duch kelgan bo'lsa, chashqan dorisi ichib olib o'lib olay dedim ya. Ya, bunda bo'lsa bo'lmaydi. Men uningga hargiz yo'l qo'ymayman. Aradan uzun o'tmay Zöhra tamoq ko'targuncha kirib keldi. Aka, qani keling. Tamoq tayyor bo'ldi. Billa yeylik. Zöhra, qanday ish bo'lsa menga billa hal qilayli bo'lamdi. Hargiz ahmoqona ish qilmang. Oy, aka nima bo'ldingiz? Nimanda tushunsiz gap qilasiz? U hayron bo'lib shundoq dedi. Men ustalning tatmisidagi chashqan dorisini oldim. Zöhra, qarama, bu nima ish? Bu zodi qanday ish? Men shundoq deb
doğrunu üstelning üstiga qo'ydim. Bu aka, rost do'konda chashqon paydo bo'lib qolibdi ekan. Shu chashqon dorisi og'ash kelgan edim. Ish qilib, nimali bo'lsin, hargiz ahmoqonlik qilmang. Qanday qiyinchiligingiz bo'lsa, menga deng. Sizga butun kuchim bilan yordam qilaman. Men shundoq deb chashqon dorisini yanchuqimga silib oldim. Yo'qay aka. Boshqa ish yo'q. Ortiqcha o'ylab ketibsiz. Meni o'lib oldigan o'xshaydi deb o'ylaganmidingiz? Bu mumkinmi? Keling tamoq yeylik. Bo'lmasa so'g'ib qoladi. Men ustalik kelib, uning bilan birga tamoq yedim. Bugun do'konda xaridor bek ko'p bo'lg'achqa, Zohra bilan ikkimiz bekla aldirash bo'lib ketdik. Kech vaqti bo'lib, jahonni qorong'ulik qoplaganda, ondan do'kondan xaridorning oyog'i uzildi. Zohra bilan ikkimiz do'konni taqab uyga qaytmoqchi bo'ldik. Men Zohraga sizni uyingizga olib qo'yay desam, qat'iy unimay o'z yolg'iz ketib qoldi. Menmi uyga qarab yo'lga chiqdim. Jahonni butunlay qorong'ulik qoplagan bo'lib, yo'l bo'yidagi chiroqlarning nuri yo'l ustidan yinib, ajoyib go'zal manzara hosil qilgan edi. Men bugun taksi to'smay piyoda qaytib ketish qaroriga keldim. Uyga qarab ketib o'tib, to'tko'ch og'ziga kelganda, to'xtamasdan uyoq-buyoqqa o'tayotgan mashinalar orasida qayoqqa minishni bilolmay tamtirab turayotgan, bir qo'lida as tutib olgan 50 yoshlar chamisidagi bir ayolni ko'rib qoldim. Men yugurib berib, u ayolni yetlab yo'ldan o'tkazib qo'ydim. U ayol menga qayt-qaytilab rahmat etdi. Buncha kechda bu yerda nima ish qilsiz? Biroq yordamim kerakmi? Men shundoq so'radim. Bugun bir tanishimning uyiga borgan edim. Biroz kech qoldim. Shunga uyiga qarab ketyapman. Ha? Uyingiz qayerda? Men olib qo'yaymi? Bo'ldi ya, rahmat balam. Sizni avar qilmay taksi to'sibli ketsam bo'ldi. Men undaqda sizni taksiga silib qo'yay ya. Oyey, rahmat balam. Sizni yana avar qilamanmi? Yo'qay. Avar bo'g'idek ish yo'q. Qani bu yoq mingada. Men u ayolni yetlab taksi tarafga qarab mangdim. To'satdan keyin tarafimdan bir mashina nayt tez suratda men qarab keldi. Darhol keynimga burildim. Mashina chirg'i bek kuchlik bo'g'achqa ko'zimni ochammadim. Mashina yanada men qarab tez surat kelyotdi. Ko'zimni ochamag'ach qechishga ulgurmadim. Yenimdagi ayolni "Hada, xatarlik" deb vaqirg'inimcha yon tarafga ishtirib o'tib, o'z ko'zimni ching yumib oldim. Mush daqiqaning o'zida lappida Zohrani yodimga oldim. Isit. Uning bilan xo'shlashishga ulgurmayla, mushundaqla ketib qolamanmi? Shunda qo'ylab turishimga, to'satdan mashinaning yon tarafimda yo'lning yaxsida qattiq so'qilgan ovozdan cho'chib, ko'zimni ochdim. Mashina shofiri meni so'qitishdan ansirgan chig'i, mashinani mendan elib qochib, yo'l yoqasidagi rishatkani buzib, gullikdagi daraxtga so'qilgan edi. Bu ahvolni ko'rib, bakli qo'rqib ketdim. Yon tarafimga qarab, o'rnidan turishga tamshilayotgan ayolni ko'rib, darhol uni yo'lab o'rnidan turg'izdim. U ayolmi qo'rqqandan jiddilashib ketgan edi. "Ada, sizga bir ish bo'lmaganda? Yaralanmagansiz?" Yo'q balam, hech yo'q. Men bek qo'rqib ketdim shu. Men bu yerdan tezroq ketib olay. Men u ayolni yetlab opirib taksiga silib qo'ydim. Sizga ko'p rahmat balam. Sizni bek avar qilibdim. Bek ko'p avar qilibdim. Bo'ldi ada, kerak yo'q. Bu qanchalik ishdi? Bu ayol men qayt rahmat etib, men bilan xo'shishib, taksiga o'ltirib ketib qoldi. 18-qism. Men darhol keynimga yinib, baya mashina so'qilgan joyga yetib keldim. Naq maydonni saqchilar cho'rdab qo'rishib olgan bo'lib,
hech kimni yaqin keltirmadi. Mashina shoferini allaburun doktorxonaga ilib ketgan edi. Shuning bilan men uyga qaytib keldim. Atsa attiganda do'konga kelsam, Zuhra texi kap bo'lmagan edi. Men do'konni yolg'iz ichib tushmi bo'ldi. Zuhraning texicha qarasimi ko'rinmay yotadi. Ansizlik ichida uni kutib o'ltirib, kechmi kirdi. Yanili yo'q. Zuhra do'konga nimish kelmaydigandi. Uning g'izodi nimish bo'lgandi deb ansirab qoldim. Men darhol do'konni taqab, uning uyiga keldim. Eshik taqoq, uyda odam yo'q. Shuncha kechdimu, u uyda yo'q. Zodi nega ketgandi? Uningga bir ish bo'lganmidi? Ko'nglimni ansiz xiyollar chirmashqa boshladi. Darhol kaynimga burilib, olimning uyiga keldim. Lekin olimmi uyda yo'q edi. Tig yo'q, chigish xiyollar ichida uyga qaytib keldim. Uyda hadam televizor ko'rib o'ltiradi. Men uyga kiribla Adil akamdan so'radim. Aka, Zuhraning nega ketganligini bilamsa? Bilaman. U opsi bilan yezdagi uyga ketdi. Ha, undaqda olimchi? Nima? Olimmi uyda yo'qmikan? Men uni izlab qolsam, uyda yo'q. Eshik taqoq. Haras. Olim tünögün mush pat orda xizmat ishi bilan sirtqa chiqma davatqan. Balkim komandorubkaga ketdim ekan. Undaqda Zuhraning qachon qaytib kelganligini bilamsa? Ha, buni aniq bilmaydi ekanman. Bugun atdigan Zuhra opsi bilan yeziga bordiganligini. Bir mezgil qaytib kelanmaydiganligini. Şuna senin ansirab qanmasliqingni tapılab qo'yib, aldirash ketib qoldi. Rosta otamsa ya? Hey, seni aldab nima qilaman? Sen xotirjam ishingni qilayvergin. Zuhra pat orda qaytib keladi. Shunday qilib, do'konda yanilmay yolg'iz qoldim. Har kuni Zuhrani sig'inatdim. Uni nechirat izlashni o'ylagan bo'lsam-mu, lekin uning adresini bilmagachga yanila izlashga amalsiz qoldim. Uning qaytib kelishini kutmakdan boshqa amalim yo'q edi. Eng yaqin odamim Zuhra. Eng yaqin sirdishim. Amal yo'q. Bu shahardan zirkib, yeziga berib, bir mezgil ota-onamning yenda turib kelishini o'ylab, yeziga qaytib keldim. Yeziga qaytib kelib, ota-onamning yenda bir necha kun turgandan keyin Aygulning ota-onasini bir yo'qlab o'tay deb o'ylab, Qosim tog'amning uyiga qarab mangdim. Uyning oldiga kelib qarasam, darvozasi taqoq. Darvoza yo'chqidan uy ichini bir aqur kuzatdim. Bu uyda hech odam o'ltirgandek emas. O'yli ichini yovi o't va daraxt yo'pirmoqlari bisib ketgan bo'lib, bu uydagilarning burilib ko'chib ketganligi aniq edi. Uyga qaytib kelib, dadamdan Qosim tog'amlarning nega ko'chib ketganligini so'radim. Dadamning deyishicha, Aygul turmga kirib ketgandan keyin Qosim tog'amlar Aygulning qarzini to'layman deb butun bisotidan ayrilib, nurg'un qarzga bo'g'ilib qopti. Ularning uyini qarz egalari qarzga hisoblab ilibapti. Dada, undaqda Qosim tog'amlar hozir qayerda turyapti? Aygul turmaga kirib ketishi bilan tang Qosim axunning shahardagi cho'ng qizining yo'ldishimi zahar chekish, elib setish jinoyati bilan qo'lga ilinib, turmaga kirib ketibdi. Shuning bilan ularning cho'ng qizi shahardagi uyda yolg'iz qoldi. Shunga u qiz ota-onasini shahardagi uyga ilib ketdi. Hozir ular shu yerda turyapti. Qosim axun shaharga mangdigan vaqtda meni izlab kiribdi ekan. U menga yig'lab turib, bo'lgan ishlarni birdan-bir so'zlab berdi. O, mundoq dedi. Men bu yizamga qiymayman. Bu mehri issiq uyimga qiymayman. Men mushu yizida tug'ilib cho'ng bo'lgan.
bu tuproqqa mehrim bor edi. Men shaharga berib, jon tikib ishlab, pul tepib, bu illiq uyimni qaytarib kelaman. O, shundoq deb yig'lig'inicha ko'z orqasida ketib qoldi. Hay, o bechoraga bekli ichim og'ridi bolam. Dadamning gaplarini anglab, yuraklarim ichishib, ko'zlarimga issiq yosh keldi. Ota-ona bo'g'ichiga nima kun bu? Bir balani tug'ib, mang bir japoda beqib cho'ng qilib, yemay yugizib, kaymay kiygizib, baqqan ota-onaning orzuliq balasidan kutgan umidi shumi endi? Balaning rahatini ko'rdigan paytda o'zining orzuliq farzandi tarafidan xonavayron bo'lib, mushi ishida sargardonlik turmushini beshidan o'tkazishga majbur bo'pti. Qosim tog'am asli chaqirsa etiba, tutsa sepiba odamlardan edi. Mana endi bu bechoralarga nima kun? Men shundoq o'ylab ichimdan ichinib o'tatdim. Men ota-onamga oila ishlariga yordamlashib, bir oydan ortiq vaqt o'tgandan keyin shaharga qaytib keldim. Lekin Zohraning texicha qarisimi ko'rinmaydi. Olimmi texicha qaytib kelmagan edi. Zohra zodi nima ish qilayotgandi? Nimishqa texicha qaytib kelmaydigandi? Men shu xiyollar bilan do'konda xiyol surib o'ltiratdim. To'satdan Qosim tog'am yodimga yetdi. Ularni bir yo'qlab kelay degan xiyol bilan do'konni taqab yo'lga chiqdim. Surishtirib yurib, Aygulning ochisining uyini tepib, eshik qo'ng'irqini bosdim. Eshikni Qosim tog'amning ayoli Aminada ochdi. U meni ko'rib, damalliq tonolmaganchig'i hayron bo'lib, ko'zimga birdam tikilib turdi. Voy, Davudcanmı sen? Men Ada qanavalingiz, yaxshi turatamsiz? Yaxshi bola, o'zingchi yaxshi turatamsa? Seni qandoq shamol uchirib kelgandi? Men shu sizlarni mushoy ko'chib ketibdi deb anglab, ata-aytan yo'qlab kelishim. Al kuninglar qandaroq? Hay, qandoq bo'ladi bolam? Senden yo'shirmayman. Öy makanımızdan ayrılıp şehirge kelip, kızımızga iğirçiliğimizden selip, kızımızın öyde oltırvattımız. Kızım etigen hizmetke ketken idi. Ondaqda Qosim tog'amchi? U adam kunda etigende ishlab pul topaman deb sirtqa chiqib ketadi. Kızım bolsa mening xizmetim bor, sizlarni beqishga kuchim yetidi. Sho'n sirtqa chiqib ishlayman deb yurmay uyda o'ltirib aram ol degan bo'lsa-mu, qizim xizmatga ketgan fursatdan foydalanib, yana o'g'irlikcha chiqib ketadi. U ishlab pul tepib, yeziga qaytib ketaman deyapti. Uning hozir nada ishlayotganligini bilamsiz? Buni aniq bilmaydi ekanman bola. Her az qaysi kuni u cho'ng bekatning yanida yuk to'shiydigan mashinaga yuk besib ishlayapman deyapti. Balkim hozir mushu yermikin? Ha, bo'ludamsa. Amsa men berib ko'rishib kelay. Oy balam, uyga kirmayli ma'amsan. Bo'ldi ada, men yana kelaman. Men shundoq deganimcha aldirash qadamlarim bilan bekat tarafga qarab yurib ketdim. Taksi to'sib, yuk to'sh o'rniga yetib keldim. 3-4 yuk mashinasiga nurg'un ishlamchilar aldirash yuk bisotdi. Ularni bir haqur kuzatdim. Lekin ularning orasida Qosim tog'amlar ko'rinmaydi. Men yuk mashinasining atrofini aylanib kelib o'tib, ombar tarafdan cho'ng bir yashikni ko'tarib olgan Qosim tog'amni ko'rib qoldim. Ham yugurib uning yeniga keldim. U meni ko'rib, qo'ldagi yashikni yerga qo'yib, hayron bo'lgan holda men qarab turardi. Qosim tog'a? Qosim tog'amisiz? Qanday ahvolingiz? Yaxshi turatamsiz?
bu yerda nima ish qilyapsiz? Qosim tog'am nim deyishini bilmay yig'ilib o'tayli deb qolgan edi. Uning bu ahvolini ko'rib, yuragim etishyotdi. Uning burungi kulki yugurib turadigan chiroyidan asarmi yo'q. Bakla o'rug'lab, chiroyini qo'riq bisib, qardab ketgan edi. Appoq sochlari orasidan chiqqan ter uning do'lqinsimon qo'riq mag'zini bo'ylab sirg'ib tushyotdi. Uning to'xtamay yashang'irab, qizirib ketgan ko'zlari uning bichora holatini namoyon qiladi. Qosim tog'a, juringa birdan tomoq yegach paranglashayli. Men shundoq deganimcha uni oshxonaga boshlab mangdim. Ha, Qosim tog'a, qandoq turyapsiz? Nima ishni dey bolam? Mendek mal bisotidan, uy makonidan, orzuliq farzandidan ayrılgan sergendanning holi yana qandoq bo'lmoqchidi? Hozir shahardagi qizimning uyida turyapman. Lekin cho'qim ishlab pul tepib, yezamga qaytib ketaman. Nima? Shuncha ko'p qarzni mushiyat yuk to'shib, ishlab qaytarmoqchimisiz? Chidayman. Nimish bo'lishidan qat'iy nazar, uyni cho'qim qaytarib olaman. Buning uchun har qanday jafodan qo'rqmayman. Uning bu turqiga qarab, yuraklarim ochiq nol qilyotdi. Uningga yordam qilish qaroriga keldim va yenimdan bir bank kartasini chiqarib, uning oldiga qo'ydim. Qosim tog'am beshini ko'tarib, men qarab, hayron bo'lgan holda turib qoldi. Bola, bu nima? Bu pulni e'lon Qosim tog'a. Bu pul uyingizni qaytarilishga tamoman yetdi. Bundaq ishlab shumang. Yo'q. Bunda qilsak hargiz bo'lmaydi. Avval o'ltiring Qosim tog'a. Nega borsiz? Men o'rnidan turmoqchi bo'lgan Qosim tog'amni o'ltirishga shart qildim. Nima? Bu pul sening emasmi? Undaqdi kimning? Bu pul seningmi bo'lmasa, meningmi emas? O'zingmi ko'rib turibsan. Hozir qarz qaytargudek holim yo'q. Shunga bu qarz pulni ololmayman. O, shundoq deginicha kartani mening oldimga ishtadi. Tog'a, bu qarz pul emas. Sizning qizingiz Aygulning puli. U bu pulni sizga yetkazib berishimni topildi. Nima? Aygul? Uning bilan ko'rishdingmi? U qandayroq turib yetibdi? O Aygulning gapini anglishi bilan jiddiylashib so'rdi. Ha, u yaxshi turib yetibdi. U sizga yuzgalanmaydiganligini aytdi. Hamda yig'ib qo'ygan bu pulni sizga topshirishimni havola qilgan. Bo'ldi, hamda hech nima demay, bu pulni e'lon. Bu sizning pulingiz. Men shundoq deganimcha kartani uning qo'liga tutqizdim. Qosim tog'am o'zini tutib olmay, ovozini qo'yib etib yig'layotdi. Davudjon, meni izzoqi o'ltirding qo'pollar. Zaharning qo'liga aylanib, qarzga bo'g'ilgan bir qizning nadimi bunchalik yig'ib qo'ygan puli bo'lsa, bilma, bu sening puling. Sen bana iş ağrıtıp şunda kılıvatsan. To'g'ri tog'a. Men sizga chin ko'nglimdan yordam qilmoqchi. Buni cho'qim qabul qiling. Lekin balam. Bo'ldi. Endi hech nima demang. Darhol yezlik uyingizga qayting. Ota-onam sizdek yaxshi qo'shniga muhtoj. Ular sizni to'rt ko'z bilan saqlayotdi. Sana köp rahmet oğlan. Bo'ladi.
pulingni qabul qilay. Lekin cho'qim butun kuchim bilan tirishib, pat ardi pulingni qaytarib beraman. Men bo'ludi degan ma'noda beshimni ling'ishtib, ko'zimni qisib qo'ydim. Bo'ludi amisa, men mangay. Bu yaxshiligingni umrvoyat unutmayman, o'g'lim. O meni quchoqlab, men bilan xo'shlashib, aldirash qadamlari bilan yoshlarini surtganicha chiqib ketdi. Menmi uyga qaytib keldim. Yotoq uyimga kirib, karvatga o'zimni tashlab, xiyol safariga ravon bo'ldim. Xiyollarim meni ixtiyorsiz Zuhraning yiniga boshlab boradi. Zuhra g'oyib bo'lg'ili 3 oyga yaqin vaqt bo'ldi. U hozir nada? Nima ish qilayotgandi? Nima ish hech qaytib kelmaydigandi? Uning cho'qim bir ish bo'ldi. Bo'lmasa, u meni buncha uzun saqlatmaydi. Bo'lmadi. Atli uni izday. Men shundoq o'ylab, qachonlarda uyquga ketganimni bilmadim. At saharda do'konga bir qarab o'tib, ondan Zuhrani izlash uchun safarga chiqmoqchi bo'lib, do'konga yetib keldim. Do'konning eshigi ochiq turadi. Buni ko'rib, ko'nglim palla diyordi. Aldirab do'konning eshik oldiga keldim. Eshik tubida turib, do'konning ichiga bir qur ko'z yugurtdim. Kompyuter ustida Zuhra qo'lida bir pichoqni tutqunicha, qo'lidagi pichoqqa o'chmanlik bilan tikilib qarab o'ltiradi. Uni ko'rib, xushalligimni aldirab do'konning ichiga kirdim. U meni ko'rib, vuduqqindan o'rnidan turib ketdi. Qo'lidagi pichoqni kayniga tiqib turib oldi va jiddiylashgan holda mendan so'radi. Aka, keldingizmi? Qanday ahvolingiz? Yaxshi turyapsizmi? Men yaxshi turyapman. O'zingizcha yaxshi turdingizmi? Men xabarmi qilib qo'ymay, buncha uzun yo'qab, nega ketdingiz? Sizdan bakansirdim. Agar qaytib kelmagan bo'lsangiz, sizni bugunla izlamoqchi edim. Yezidagi uyda ozroq muhim ish chiqib qolib, sizga xabar qilishga ulgurmayli oldirash ketib qolgan edim. Kechiring, sizni ansirtib qo'ydim. Shundoqdimi? Shuncha uzun yo'qab ketamsiz. Sizni qanchalik sig'inganligimni bilamsiz. Uningga tunji qitim uni sig'inganligimni oshkor qilishim edi. Gapni qilib bo'lib, o'zimni sal xijil bo'lib qoldim va gapni burdim. Bo'ldi. Buningdan keyin har qanday ish bo'lsa, menga oldin xabar qilishni unutmang. Bo'ldi aka. Buningdan keyin diqqat qilay. Qo'lingizdagi nim pichoq qo'y. Uni nim qilasiz? Yana ahmoqona xiyolni qilyapsiz nima? Men uchun bo'lsa-mu, qalayimqon xiyol qilmang. Siz bo'lmasangiz, yashamaydiganligimni bilasiz. Men sizni yaxshi ko'raman. Men shundoq deb muhabbatli ko'zlarimni uningga qaratdim. Zuhra gaplarimni anglab ta'sirlangan chig'i ko'zlaridan yosh tomchilagan holda qo'lidagi pichoq yerga tushib ketdi. Zuhraga ko'nglimdagi gapni deb bo'lib, xeyli yeniklab qolgandek his qildim. Mush daqiqada ko'nglimdagi barliq gaplarimni uningga deyishga jur'at qilishga ishonchim komil edi. 19-qism. Bu zodi nimaning kuchidir? Qizlarni ko'rsam, tilim kalvalashadigan odam bugun nima bo'ldim? Menga bugun Zuhraga qilgan bu gaplarni uningga yuzturan turib deyish emas, xiyolimda o'ylashqim petinolmaydigan bir tatinchoq yigit edim. Bugun g'oyibdan kelgan qaysi bir kuchning ta'sirida mush g'ayratga keldim. Meningcha bu uzun muddat sig'inishdan hosil bo'lgan haqiqiy pak muhabbatning kuchi. Zuhraning ko'zlariga qaradim. U nima deyishini bilamay, menga qarab danq etib qolgan edi. Ko'z yoshlari yip uzilgan majandek to'kilyotdi. Men ikki qo'lim bilan uning mang'izidan sirg'ib tushayotgan yoshlarni surtib, uni butun mehrim bilan bag'rimga bosdim. Ko'zlarimni yumib,
xiyol qushlarimni qo'yib etdim. Uning xushbiroq sochlarini to'xtamay puraytdim. Zohramu nozik qo'llari bilan meni yenikkini quchoqladi. Mushi daqiqaning o'zida vaqtning mushi izda to'xtab qilishini to'limi arzu qilatdim. Biz bir hazo quchoqlashib turgandan keyin Zohra asta mendan o'zini tatib, yadik pichoqni ilib, ustalning tatmisiga sap qo'ydi. Zohra, menga danga, ko'nglingizda cho'qim bir ish bor, shundaqmi? Qani, menga danga, qandaq ish bo'lsa, billa hal qilayli. Ajiba siz rostli o'lvanmoqchimi? Nədəki gapni qiladi ekansiz, aka? Hech yo'q dedim-ku. Rastilla hech yo'q. Ortiqcha o'ylab ketibsiz. Amisi pichoqni nima qilasiz? Buni menga tushuntirib qo'ying. Ha, rast. Ata mening tug'ilgan kunim edi. Ish shunga tort kesish uchun lozim bo'lamdikan deb elib olgan edim. Nima? Ata tug'ilgan kuningizmi? Nimishqa baldur demaysiz? Ha, elimi kechikmaysiz. Bugun ikkimiz aylanib kelsak qandaq? Qani danga, naga bag'ingiz bor? Hozirli sizni apray. Tug'ilgan kunim bugun emas, ata. Bugun do'konni taqab qo'ysak qandaq bo'ladi? Kerak yo'q. Siz uchun 3 kun do'konni taqab qo'ysam nima bo'pti? Yuring-a. Men sizga yo'l boshlay. Men shundaq deb do'konni taqab, uning bilan sirt qarab chiqib ketdim. Uni agashtirib, shaharning eng go'zal ko'chalarini, eng go'zal bog'chilarini aylanib, nihoyat ko'ngilli tomosha qildik. Zohraning kayfiyatimi bugun shundaq yaxshi edi. Menmi shundaq xushal edim. Kech taksi to'sib, Zohrani uyning oldiga olib qo'yib, ati uni do'konda saqlaydiganligimni aytib, uyga qaytib keldim. Atsi bu shahardagi katta bizalgan bir restoranni bir kunlik ko'tira oldim. Restorandagilarga tort va boshqa noz-ne'matlarni buyurtib, bir kunlik ziyofat tayyorlashni aytib, sagarxonaga berib, chiroyli bir jup oltin uzuk sotib oldim. Ondan Zohrani aklish uchun do'konga keldim. Zohra do'konda xaridorlarga mal sotib U qo'lini bekor qilib bo'lgandan keyin uni men kelishib qo'ygan restoranga boshlab keldim. Restoranning ichi jimjit bo'lib, mulozimlardan boshqa odam yo'q edi. Biz eshikdan kirishimizga mulozimlar bizni bir ayrimxonaga boshlab kirdi. Ayrimxona ichidagi har xil shakldagi ranglar chiroq nuri ko'zni qamashtirib, ustal ustidagi har xil noz-ne'matlar, nihoyat chiroyli bir parcha tort ko'ziga chiliqib turardi. Zohra ustal kelib o'ltirdi. Oy, nimancha jimjit? Bu yerda bizdan boshqa odam yo'qmi? Rost deysiz. Bugun bu yerda faqat ikkimizla bor. Boshqalar kelib avvar qilmaydi. Shunga xotirjam ozod o'ltiring. Bu yercha ikkimizning dunyosi. Bek avvar bo'psiz, aka. Men tug'ilgan kunimni azaldan bunday katta o'tkazib boqmagan. Rahmat sizga. Zohra, men siz uchun nimani qilsam arziydi. Qani, amiz tomoq yeyli, tomoq sovib qolmasin. Men shundaq deb uning bilan birga o'ltirib, ko'ngillik paranglar ichida tomoq yedik. Bir tarafda mo'ngluq muzika ovozi anglanayotdi. Go'zal bir manzara ichida o'zing eng yaxshi ko'rgan bir qiz bilan birga bo'lish nima degan baxt-a? Mush fursatda Zohraga haqiqiy pak muhabbatli ko'nglimni izhor qilib, uningga to'y taklif qo'yish qaroriga keldim. Va yanjuqimdagi bir jup uzukni chiqarib, Zohraga dedim. Rostini desam, sizni uzundan buyon yaxshi ko'rib kelyapman. Sizni yaxshi ko'rganligim sababli bir o'lib keldim. Endi sizni qo'ldan chiqarib qo'yishni, sizdan ayrilib qolishni xohlamayman. Siz menga sovuq qilgan, mush ko'zingiz nomidan qasam qilay. Sizni cho'qim baxtli qilaman. Menga ko'nglingizni og'ritmayman. Siz uchun
o'ttingizga kirishkimi tayyorman. Shunga menga yotliq bo'lishingizni umid qilaman. Men shundoq deb qo'limdagi uzi qipining og'zini ichib uning oldiga qo'ydim. Zöhra cho'chib o'rnidan turib ketdi. Nima deyapsiz aka? Chaqchaq qilyapsiz nima? Men sizga chaqchaq qilmadim. Hammasi yuragimdan chiqqan gaplarim. Menga yotliq bo'lamdi. Lekin men sizni o'z akam qatorida ko'rib kelyapman. Bunda qilsak bo'lmaydi. Menmi sizni o'z singlim qatorida ko'rib kelyapman. Lekin biz qandash emas. To'y qilsak tamoman bo'ladi. Menmi singlimni o'z yinimga tortib, menga qo'g'dishim kerak-da. Lekin aka, bu pek tuyuqsiz bo'lib qoldi. Menga ozroq o'ylash vaqti bergan bo'lsangiz. Bo'ladi. Men oldirmayman. Lekin siz o'ylanishga oldirang juma. Ish qilib men kunda yiningizda bor. Po'chqingiz pishqan hamon menga xabarini berib o'ting. Men kulimsirab turib shundoq dedim. Shundaqdimi, hozircha bu uzukni qabul qilmayman. Bu yanada sizda qolsin. U shundoq degunicha uzukni men tarafga ishtadi. Yo'q. Siz mayli qo'shiling yoki qo'shilmang. Bu yanada sizningki. Shunga buni qat'iy qabul qiling. Undaqda bu uzukni siz saqlab bering. U shundoq degunicha uzukni mening yanchuqimga silib qo'ydi. Uning bilan ko'nglik paranglashib, tortni kesib, uning tug'ilgan kunini muboraklab, bu kunni nihoyat xushal o'tkazdim. Zöhrami necha kundan buyon sulg'un chiroyini unutib, bakli xushal bo'lgan edi. Uning bilan uyga qaytmoqchi bo'lib, sirtqa chiqdik. Bu vaqtda allaburun qorong'i tushib bo'lgan bo'lib, oy nuri bilan ko'chiroqlarning yo'riqi birlashib, shahar ko'chalarini ajoyib go'zal tusga kirgizgan edi. Aka, piyoda ketsak qanday? Bo'ladi. Undaqda oy saylis qilgach piyoda ketayli. Yuring hamsa. Men shundoq deb uning qo'limni sundim. Zöhra bilikimdan qo'lini o'tkazib, meni chin qo'ltiqlig'icha menga agishib mangdi. Oydin kechida Zöhra bilan yondashib uyga qarab yo'lga chiqdik. Zöhra bakmi xushal edi. Uning chiroyli sinoqlarini chiqarib kulishlaridan yuraklarim shatlanatdi. Biz nihoyat xushal-xuram kayfiyatda qizg'in paranglashib, uning uyining oldiga birdamdil kelib qoldik. Zöhrani ati do'konda saqlaydiganligimni aytib, uni uyga kirgizib o'tib, xushal holda uyimga qaytib keldim. Uyga qaytib kelibla shirin uyquga ketdim. Bu kecha bakmi rohat uxlabdiman. Atsi attigan Zöhrani ko'rishga oldirab, do'konga yetib keldim. Zöhrami do'konga kelib, tozalab bo'lgan edi. Uningga qarasam, u yanala shunda xushal. Lekin biz ahvol so'rashgandan boshqa bir ig'izmi gap qilishmadik. Bugun kino ko'rib o'ltirib kun tush bo'lay degan edi. To'satdan eshikdan olim kirib keldi. Men uni ko'rib, xushalligimdan o'rnimdan turib ketdim. U kelibla men bilan quchoqlashib ko'rishdi. Qanday ahvoling aka? Yaxshi turyotamsa? Seni bek sevgandim juma. Yaxshi, ukam, yaxshi. Obdan turyapman. O'zingchi? Nimancha yo'qab ketsa? Men seni bek sig'indim juma. Ha, shu xizmat ishi bilan bir mezgil sirtda bo'lib qoldi. Hozir ishlarimni tugitib, qaytib keldim mana. U shundoq degandan keyin Zöhra bilan bir oqur ahvol so'rashdi. Ha, tushlik tomoq vaqtimi bo'lib qopti? Men chiqib tomoqqa kiray. Bugun uchimiz jam bo'ptiq. Birga g'izolangach, obdaroq paranglashayli. Men shundoq deganimcha sirtqa mangdim. Men yandagi oshxonadan 3 kishilik tomoq buyurtib, tomoqni ilib, do'konning eshik tubiga kelib, Zöhra bilan
olimning paringini anglab qoldim. Nima? Davut akam sizga to'y taklifi qo'ydimi? Ha, tünügün bir gün ikimiz naydı xuşal ötküzdük. Undaqda siz qanday o'ylayapsiz? Men ularning paringiga qiziqib Zöhraning javobini bir anglab olish uchun do'kon ichiga kirmay, eshik to'ydilar, ularning gapini anglab turdim. Rastını deysem, men onu yaxshi ko'rib qoldim, olim. Shunga uningga ko'nglimni berib, uning bilan to'y qilaymikin deb o'ylayaptim. Men bu gapni anglab, xushalligimdan yuraklarim yayrab ketdi. Ham do'kon ichiga kirmoqchi bo'lib, qadimimni yotga haydab turishimga olimning ovozi anglandi. Nima? Acaba siz rostilla Davut akam bilan to'y qilmoqchimi? Siz uning bilan to'y qilsangiz, undaqda menchi. Acaba ikkimizning pak muhabbetini mushundaqla yaga umoqchimisiz? Nimani demagan bilan siz mendan kichik. Men sizga mos kelmayman. Nima? Kichik? Acaba burun undaq demaga aydingizmi? Muhabbatning yosh bilan munosabati yo'q. Muhabbatning chegirisi yo'q degan aydingizmi? Amdilikda meni mushundaqla tashlab ketmoqchimi? O shundoq deb vaqirvatdi. Ularning bu gaplarini anglab, quloqlarimga ishonmay qoldim. Zodi nimish bo'lib ketdi bu? Acaba olim bilan Zöhraning boshqacha munosabati bormidi? Ular nimish meni aldaydi? Olim mening eng faxrlanadigan amroq inimtig'i. Acaba bu o'ylagan siri ko'z oldimdagi bu reallikqa faqatla ishongim kelmayotdi. Yo'q, bu mumkin emas. Bu zodi nima ish? Men shundoq vaqirg'inimcha o'zimni bilmay do'kon ichiga kirib qoldim. Olim bilan Zöhra cho'chib o'rnidan turib ketdi. Olim, bu ablah. Nimish menga bundoq tuzkorlik qilsa? Men shundoq deganimcha olimning yoqasidan tutdim. Aka, to'xta aka, men sana tushuntiray. U Zöhra emas. Og'zingni yum. Men shundoq deganimcha mushtimni ko'tardim. To'xtang aka. Zöhraning bu ovozidan olimni urish uchun ko'targan qo'lim havoda timtas to'xtab qoldi. To'xtang. Olim to'g'ri deydi. Men Zöhra emas. Zöhraning bu gapini anglab, olimning yoqasini asta qo'yib, uningga burildim. Nima da'vatsiz? Siz Zöhra emasmi? Amsa bu zot qanday ish? Qani aytinga? Men uning shundoq deb vaqirdim. Bo'ladi aka. Sizga hammani bir-birlab tushuntirib qo'yay. Asli ish mundaq. O shundoq degunicha so'z boshladi. 20-qism. Ras, men Zöhra emas. Men Zöhraning qo'shkechak singlisi. İsmim Fatima. Zöhra bilan ikkimiz 1 yil, 1 oy, 1 kunda tug'ilgan och singillar. Men 3 yoshga kirgan yili ota-onam meni buvam momamlarning bekishiga berib etgan ekan. Shuningdan boshlab men buvam momamlarning tarbiyasida cho'ng bo'ldim. Maktabga kirgandan boshlab Zöhra adam bilan ikkimiz bir sinfda, bir partada o'ltirib o'qidik. Men to'liqsizda o'qiyotgan vaqtimda buvam tugab ketib, uyda momam ikkimizla qoldik. To'liq o'tirni bitirib oliy maktabga qabul qilinadigan yili mening o'z dadam qatnash vaqasida tugab ketib, apam kasalchan bo'lganligi uchun acham o'qishdan chekindi. Menmi o'qishdan chekinmoqchi bo'ldim. Lekin Zöhra adam dadam tugab ketdi, apam bo'z kasalchan. Şoňa okuşdan men çekinip apamga qaray. Her ikimiz okuşni to'xtatsak, dadamning arzu umidini yada qo'yimiz. Şoň sen bolsaňmy okuşyňny dawamlaşdyrgyn. Men apamga qaragaç ishlab pul tepip, seni okutaman dep, meni okuşdan çekingili qo'ymadi. İkimizning chiroyi o'tma o'xshash bo'lib, ba'zida apamni bizni ayiramaydi.
Lekin ovozimiz ozroq farq qilinadi. Shunday qilib, men Zuhra Adamning meni izchil qo'llashi va yordami ostida oliy maktab hayotini xotirjam davomlashtirdim. Kichigimdan doktor bo'lish orzuyim bor edi. Mushu orzuyim bo'yicha Xinjiang tibbiy universitetiga imtihon berib qabul qilinib, butun kuchim bilan terishib o'qidim. Maqsadim dağlıq doktor bo'lib, kasalchan opamning kasalini o'z qo'lim bilan davolab saqaytish edi. Men shu oliy maktabda o'qiyotgan vaqtimda meni beqib cho'ng qilgan, o'z opam deb cho'ng bo'lgan momamdan ayrilib qoldim. Momam tugab ketib, o'z opam bilan Zuhra Adamning yeniga kelib oldim. Zuhra Adam meni yana o'qishni to'xtatmay, mening o'qishimga yordam qildi. Mening barliq o'qish pulim va turmush xarajlarimni to'ladi. Zuhra Adam ikkimiz haqiqatan bir-birimizga omroq bir juftlardan edik. Men o'qiyotgan vaqtimda Zuhra Adamning birisining kiyim-kechak do'konida ishlayotganligini anglagan edim. Adam shunday ishlash orqali mening o'qishimni davomlashtirib kelyotdi. Men oliy maktabni bitirishga 2 oy qolgan vaqtimda to'satdan Zuhra Adamning o'lim xabarini topshirib oldim. Men bunga ishonmay darhol maktabdan qaytib keldim. Lekin Zuhra Adam rostla tugab ketgan edi. Adamning o'limi menga bek og'ir keldi. Yig'ladim, qaqshidim. Lekin har qancha qilgan bilanmi o'lgan adam terilmaydi ekan. Men Zuhra Adamning ham o'zimning orzusi bo'yicha maktabga qaytishni qaror qilib, maktabga kelib o'qishimni davomlashtirdim. Ardın uzoq o'tmay oliy maktabni a'lo natija bilan bitirib, mushu shahardagi shaharlik doktorxonaga doktorlik kasbiga qabul qilindi. Zuhra Adam o'zining kasalini hech kimga demay, meni o'qitaman deb o'zi davolanmay, nejis kasalning iskanjisida nurg'un go'zal orzu armonlarini voz kechishga majbur bo'lib, amalsiz ketib qolgan edi. U mening xizmat qilayotgan holatimni ko'rishni to'limi orzu qiladi. Mushu orzularga yetamay qolishimdan ansirab, boshqalarga men to'g'riliq eg'iz ichib boqmagan edi. Agar Adam hayot bo'lgan bo'lsa, uning kasalini o'z qo'lim bilan davolab saqaytgan bo'lardim deb o'ylaydim. Doktorxonada xizmat qilayotgan mezgilimda birisining meni Zuhra deb chaqirganligini angladim. Bu kishi dal sizning omroq iningiz olim edi. Men uningga "Nima? Men tonimsiz?" dedim. Olim Zuhrada, "Acaba siz rostla oyatma?" dedi hayron bo'lib. Ham yana, "Hada, men bilan qayting. Akam sizni saqlayotdi. Uni faqat sizlar qutqiza olasiz." Ham yana, "Hada, men bilan qayting. Akam sizni saqlayotdi. Uni faqat sizlar qutqiza olasiz." dedi. Men olimning nimdavatganligini tushunmay, xaliroq yagi berib paranglashish uchun uni bir oshxonaga boshlab keldim. Ham o'zimning Zuhraning qo'shkisak singlis ekanligimni, barliq kechirmishlarimni so'zlab, olimga tanishlik berdim. Olimdan Zuhra Adam ikkilarning munosabati va bo'lgan ishlarni so'rab, hammasidan xabar topdi. Olim menga Zuhra Adamning sizning do'koningizda ishlaganligini, keyin nurg'un uqishmaslik sababidan o'ng do'kondan qo'g'lab chiqarganingizni, Zuhra Adam o'lib ketish oldida o'zining ko'zini sizga qoldirganligini va barliq ishlarni bir-birlab so'zlab berdi. Sizning Zuhra Adamga uvol qilganligingizni, ham uningga qo'l tekkizganligingizni anglab, bekmi ochiqim keldi. Shuncha oq ko'ngil, bechora odamga qo'l saqan bu ablaqdan cho'qim o'ch olaman. O'lib ketgan odam uchun ham cho'qim qisos olaman deganni ko'nglimga bukdi. Shundan keyin olim meni pat-pat izlaydigan bo'ldi. Ham o'zining meni yaxshi ko'rib qolganligini aytib, menga ko'nglini sar qildi. Men olim orqali sizga yaqinlashib, sizdan o'chilish niyatimni amalga oshirmoqchi bo'lib, uning talabiga ma'qul bo'ldim. Xizmatga chiqqandan keyin shoferlik pravasi va mashina elib oldim.
Alim xizmat o'rnimgacha kelib izlab turardi. Uning talbiga qo'shilgan bo'lsam-mu, lekin uni yanada o'z inimdek ko'ratdim. Shu onundan arliq saqlaydim. Shu vaqtda alimdan sizning doktorxona ekanligingizni anglab, sizni ko'rib beqish uchun doktorxonaga keldim. Sizning hech nimadan xabarsiz, bekla ojizlab ketganligingizni ko'rib, alimdan sizning Zühre adam sabablik mushu alg'a tushib qolganligingizni anglab ko'nglimda. Yo'q, bu ablah bundaq osonla o'lib ketsa bo'lmaydi. Uning hadamga qilganlariga bir-birlab pushaymon qildirma. Uni o'z qo'lim bilan qiynab o'ldirma. Shunga hozircha uni qutqizay deb o'ylab, olimga maslahat silish orqali Zührening rolini elib, ko'z oldingizda paydo bo'ldim. Sizmi asta-asta aslingiz keldingiz. Keyin mening ko'z oldingizda paydo bo'lishining sababini so'radingiz. Ham Zühre adamning sizga qoldirgan surati bilan xatini menga ko'rsatdingiz. Uning xatini o'qib, uning sizning yoningizda turib, kasal azobida shunchalik qiynalganligini, sizning uningga qarchaplab yeringizni qo'g'lab etgan bo'lsangizmi, yana sizni ko'rish uchun sizni yiroqdan ko'zlab turgan holatini, mangulik yo'riqlikdan voz kechib, sizga o'z ko'zini berayotgan holatini ko'z oldimga keltirib, sizga texim g'azabim ham o'chmanligim qo'zg'aldi. Sizning yoningizda paydo bo'lishni mo'jiza degan gap bilan sizning savol so'roqlaringizdan qutuldim. Lekin nada bu undaq mo'jiza bo'lsin? Nada bu o'lgan odam tirildigan bo'lsin? Maqsadim o'zimning Zühre ekanligiga sizni ishontirish edi. Sizmi asonli ishondingiz va barbara aslik kelib doktorxonadan chiqdingiz. Men bu xizmatimdan vaqtliq istifa berib, siz bilan do'kon ochishga boshladim. Shuningdan boshlab Zühre adam uchun qisos elish uchun amal izlab sizni chashqan dorisi bilan zaharlash qaroriga kelib, bir quti chashqan dorisi tayyorlab, sizning tamuqingizga selib etmoqchi bo'ldim. Lekin men fursatni kutayotgan shu paytda siz bu chashqan dorisini payqab qoldingiz. Shuning bilan bu xiyolimni suvg'ichlashdi. Keyin boshqacha amal izlash orqali qatnash hodisasi paydo qilib, sizni mashina bilan so'qib etishni qaror qildim. Bir kuni kech biz do'konni taqab uyga qarab yurib ketdik. Men fursatning yetib kelganligini his qilib, do'kondan ancha yiroq bo'lmagan joyda to'xtatib qo'ygan mashinamni qo'zg'ab, sizni mashinamni bostirib o'tib ketish uchun siz tarafga qarab yo'lga chiqdim. Mashinani nayda tez suratda haydab ketayotdim. Sizning yo'lning o'ttirsida piyoda ketayotganligingizni ko'rib, mashinamning suratini texim tezlatdim. Mashina bilan sizning oraliqingiz 10 necha metr qolganda, to'satdan siz yutilib ketayotgan opamni ko'rib qoldim. Opamni so'qib yetishdan ansirdim. Lekin tormoz qilishga ulgurmay, amalsiz mashinaning rolini yon tarafga qattiq dassadim. Mashina yo'lning yoqasidagi sharakini buzib kirib, gullikdagi daraxtga so'qilib to'xtadi. Butun badanim chayqalayotgandek og'rib, hushimdan ketibdimi? Ko'zimni ochib qarsam, doktorxonaga yetibdimi? Opam peshimda yig'lab o'ltiribdi. Opamning salomat ekanligini ko'rib, ko'nglim joyiga tushdi. Hadisida bek ig'ir yaralanganligim uchun boshqa cho'ng doktorxonaga davolanishga buyurildim. Shuning bilan boshqa shahardagi cho'ng doktorxonaga yetgandim. Olimni xizmatidan ruxsat so'rab, Odilga mening yeziga ketganligimni, bir mezgil qaytib kelmaydiganligimni, o'zining xizmat ishi bilan komandirovkaga borganligini deb qo'yib, men bilan birga doktorxonaga keldik. Mushu jarayonda olim opam ikkimizning holidan izchil yaxshi xabar oldi. 3 oydan beri men yezda emas, olimni komandirovka emas, hammamiz doktorxonada edik. Men doktorxonada 3 oyga yaqin davolanib, butunlay saqayib qaytib keldim. Ham sizdan boshqacha usulda o'chilishni maqsad qilib, yenimda bir pichoqni amroh qildim. Ammo sizning menga to'g'risi Zühre adamga qilgan yaxshi muomalangiz, mehr muhabbatingiz sizga bo'lgan g'azab nafratimni asta-asta muhabbatga aylantirishga boshladi.
Ammo men yanala joyillik bilan sizning muhabbatingizni qabul qilsam, Zuhra adam yuz kelmaydigandek his qilib, ziddiyatlik o'y xiyollar ichida qoldim. Tunigun pichoqni ko'rib qilib, meni xato tushunib qoldingiz. Bilamsiz? Amaliyotda men pichoq bilan o'zimni emas, sizni o'ldirmoqchi edim. Men pichoqni yo'shirishga amalsiz tug'ilgan kunni bahona qildim. Lekin tunigun mening tug'ilgan kunim emas edi. Keyin sizning men qilgan ko'ngil izhoringizni, haqiqiy yurak sadolaringizni anglab, sizning pok muhabbatingizdan cho'nqur ta'sirlandim. Men uchun katta tug'ilgan kun so'rini hozirlab, chin yurakingizdan chiqqan va'dalaringiz orqali menga to'y taklif qo'yib, qalbimga cho'nqur o'rnab ketgan nafrat o'tini o'chirib, uning o'rniga pok muhabbat paydo qilib, qalbimdagi nafratni muhabbatga aylantirdingiz. Shundan boshlab sizga bo'lgan ko'z qarashim butunlay o'zgardi. Men sizni yaxshi ko'rib qoldim. Zuhra adam davomlashtiramagan muhabbatni uning eng amroq jufti bo'lish sifatim bilan o'zim davomlashtirish qaroriga keldim. Kechiring aka. Men sizni aldadim. Sizning pok muhabbatingizga osiylik qilib, qora qo'limni sunmoqchi bo'ldim. Agar menga yanada ko'nglingiz bo'lsa, sizning pok sevgingizni qabul qilib, sizga borliqimni atab, siz bilan menga birga bo'lishga roziman. Alimjon, Obdanovka, meni kechiring. O'zimning shaxsiy g'arzim uchun sizning pok sabiy ko'nglingizni o'yinchiq qildim. Men sizdan necha yosh cho'ng. Men sizga mos kelmayman. Shunga o'zingizga mos kelgan qizdan birini tepib, mangulik baxtingizni tepib olishingizni umid qilaman. Olim ko'zlaridan to'xtamay sirg'ib tushayotgan yoshlarni surtib, shu daqiqada Zuhraning, yo'q, Fatimaning qo'lini tutib, mening yonimga elib keldi. Fatimada haqiqatan ulug'lashga arziydigan qiz kelsiz. Aka, Fatima adamni obdan qadrla. Sizlarga baxt tilayman. Menga baxtli bo'linglar. O, shundoq deginicha Fatimaning qo'lini menga tutqizib qo'yib, cho'nqur ufsingan holda ig'ir qadamlarini kayniga yo'tkab chiqib ketdi. Fatimaning ko'zlariga qaradim. U to'xtamasdan yosh sirg'ib turgan ko'zlarini menga qaratdi. Uning kechirmishlarini anglab, ochiqsing ikkisining, ya'ni Fatima va Zuhradan iborat bu bir jup qarindoshning haqiqiy qarindoshlik muhabbati va sadoqatidan qattiq ta'sirlandim. Lekin Fatimaga bo'lgan muhabbat ko'z qarashimda ozroq davolg'ish bo'lishga boshlagan edi. Uning menga bo'lgan muhabbatidan gumonlanib emas, olimning men uchun o'z yaxshi ko'radigan qizdan voz kechganligini ko'rib, o'zimni ozroq shaxsiyatchilik his qilgandek o'ylayotdim. Ko'z qarashimda butunlay o'zgarish bo'lib, menmi olimdek beg'ishlash ro'yiga ega bo'lib yashash qaroriga keldim. To'g'ri, men bu dunyoda yashagan haqiqiy bir erkak bo'lish sifatim bilan erishishni emas, beg'ishlashni bilishim kerak. Olim men uchun nurg'un badal to'ladi. Endi yana uning rizqiga qo'l solsam bo'lmaydi. Olim Fatimani yaxshi ko'rdi. Shunga ularni murodiga yetkazishim kerak. Men shunda qo'yildim. Kunlar shu tariqada o'taverdi. Men yanala Fatima bilan do'konda edim.